Stol narxlarni sindiramiz akalar. Ko'rishlar mumkin, bu yerda 4 talikdan boshlanib 16 talikgacha bemalol tayyorlab berishar ekan. Narxi arzon narxlarda. 4 taligi 80 dollar, доставка si O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kelishlik holatda. 6 taligi 110 dollar, 8 taligi 140 dollar. Menga богатый roq kerak deganlar uchun турецкий fason bo'ladi, narxi 290 dollar, 8 talik bo'ladi, xohlagan ranglarni tayyorlab berishaveradi. Xo'sh, турецкий high-tech fasonimiz akalar, 12 taligi xohlovchilar uchun qora, oq, серый, jigarrang tayyorlab berishaveradi. Narxi 550 dollar. Menga yog'och fasondagi kerak deganlar uchun akalar, ko'rishlar mumkin, oshxonalarga shunday qo'yib qo'ysalaring o'ta zo'r turadi. Narxi 4 taligi 350 dollar, 6 taligi 450 dollar, 8 taligi 550 dollar. Доставка si vodiy bo'ylab bepul bo'ladi. Kachaligimiz 500 kilogadir bemalol yukni ko'taraveradi deb aytishmoqda. Доставка si O'zbekistonning 12 ta viloyatiga bepul. Xo'sh, narxi 2 million 100 ming so'm. Kapalak fasonimiz akalar, o'rtada xona bo'ladi. Narxi 2 million 500 ming so'm, mana shu ikkitasi va xona qo'shiladi. Турецкий ni 4 taligi 175 dollar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastga telefon raqamlarini qoldiramiz, bemalol aloqa chiqarasizlar. Bankaga rozi bo'lasizlar.